Bu yigit mening telefonimni o'g'irlashga urinyapti. Tinchlaning yigitlar. Men ishonamanki, hammangiz ko'cha bolalari, gangsterlarsiz. Rostdan ham bezori bolalar va hammalari ahmoq. Lekin men tinchlik bilan kelaman. Uni o'g'irlashga uringanim yo'q. Men uni sotib olishga urinyapman. Yaxshi pul evaziga. Halol pul. Qancha pul? To'la sumka. Shunda men ketaman. Qorong'ulik kabi. Siz bizga o'sha sumkani shundoq bersangizchi va baribir ketasiz. Bezovta qilishni to'xtat, ahmoq. Menga telefonni ber va pulni ol. Pulni tashla va qoch, bola. To'g'ri. Hozir telefonni qo'y. Yerga qo'y.